Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar va kanalimiz obunachilari. Bugun biz sizlar bilan birgalikda navbatdagi onlayn adabiyot darslarimizda davom etamiz. Bugun sizlar bilan 6-sinfning navbatdagi mavzularini ko'rib chiqamiz. Bugungi ijodkorlarimizning dastlabkisi Muhammad Aminxo'ja Muqimiy. Biz sizlar bilan birgalikda 5-sinf adabiyot darsligida ham aynan mana shu shaxs, ya'ni Muhammad Aminxo'ja Muqimiy haqida tanishgandik. Endi uni yana boshqa ijod namunalari haqida gaplashamiz. Demak, darsimizni boshladik. Muhammad Aminxo'ja Muqimiy. Muhammad Aminxo'ja Muqimiyni biz Farg'ona viloyatida tavallud topganligini 5-sinf adabiyot darsligidan bilamiz. Muhammad Aminxo'ja Muqimiy milliy uyg'onish davrining vakili hisoblanadi. Aynan milliy uyg'onish davrida o'sha paytda ijod qilgan ijodkorlarimizdan biri hisoblanadi. Muqimiy Aminxo'ja Muqimiyning dastlabki devoni Devoni Muqimiy nomi bilan nashr qilinadi. Bundan so'ng Muqimiy hasos shoir hisoblanadi. Bilamizki, o'sha bir necha shoirlarga ham rahbarlik qilardi u inson va umrini oxirida ham o'sha uning vafotidan so'ng ham uning bir qancha asarlari nashr qilinadi. Masalan, hajviy she'rlari Muqimiy ma hajviyoti nomi bilan nashr qilinadi. Bundan tashqari Muqimiyning rus tilidagi lirika va satira to'plami ham nashr qilinadi. Bu ishlarga, ya'ni Muqimiyning ijodini abadiylashtirish ishlariga bizda G'ofur G'ulom boshchilik qiladi. Demak, Muqimiyning ilk devoni Devoni Muqimiy deb nomlanadi. Bundan tashqari she'r to'plamidan biri hisoblangan Muqimiy ma hajviyoti nashr qilinadi. Bu ishlarga bizda G'ofur G'ulom boshchilik qiladi. Bundan tashqari G'ofur G'ulomning o'zi tomonidan Muqimiy bayozi tuziladi. Demak, bu G'ofur G'ulomning o'zi tomonidan tuziladi. Qolganlari o'sha Muqimiyning asarlari yig'ilib tuziladi. Demak, Muqimiy bayozini bizda G'ofur G'ulom tomonidan to'plangan hisoblanadi. Keyingi ma'lumotlarimizga o'tamiz. Keyingi ma'lumotlarimizga o'tadigan bo'lsak, Muqimiyni o'sha lirika satira rus tilida nashr qilinadi. Bundan tashqari Muqimiyni ijodida o'sha o'rganish uning vafotidan so'ng boshlanadi va uning vafotining 50 yilligi munosabati bilan bizda o'sha Muqimiyni o'rganish boshlanadi. Bu o'rgangan olimlarimizga Yoqubov, Olimjonov, Zaripov, Razzoqov, Karimov. Demak, mana shu olimlarimiz Muqimiy ijodini o'rganadi. Yoqubov, Zaripov, Olimjonov, Karimov, Razzoqov tomonidan biz Muqimiy ijodi o'rganiladi. Va bundan tashqari Muqimiy hassos shoir hisoblanadi. Ya'ni hassos degani qalami o'tkir degan ma'noni anglatadi. Hassos shoirimizdan biri hisoblanadi. Muqimiyning hayoti va ijodiga ahamiyat beradigan bo'lsak, u Qo'qonning Bekvachcha mahallasi Mirzaxo'ja Novvoy oilasida tavallud topadi va Muqimiy taxallusi bilan ijod qilishni boshlaydi. O'zi aslida Muhammad Aminxo'ja hisoblanadi. Ismi Muhammad Aminxo'ja hisoblanadi. Oilaviy tanglik tufayli bilamizki, Muqimiyning oilasi buziladi va o'sha xotini o'zini farzandini onasiga tashlab boshqa kishiga turmushga chiqib ketadi. Yo'qchilik tufayli uning oilasi buziladi. Bundan tashqari Muqimiyni o'sha onasi Oysha bibi, Oysha bibi hisoblanadi. Onalarining ismlari Oysha bibi hisoblanadi. Muqimiy Buxoro madrasasiga borib, unda Mehtar Ambar Qo'qondagi hokimoyim Buxorodagi Mehtar Ambar madrasalarida tahsil oladi va pattachilik bilan shug'ullanadi. Bundan tashqari Muqimiy o'sha umri davomida Muhammad Yusufdan xattotlikni o'rganib, tirikchilik manbayiga aylantiradi va o'sha xattotlik uning tirikchilik manbayi hisoblanadi. Muqimiyning ijodi bizgacha yetib kelgan 10,000 misrani tashkil qiladi. 10,000 misrani ichidagi janrlarimiz bizda g'azal, muhammas, murabba, masnavi, tuyuq, fard, rubo bizda hajviy asarlari, yumorlari, satiralarini tashkil qiladi. Demak, Muqimiyning ijodi 10,000 misra va ancha keng janrlarni o'zini ichiga oladi va bundan tashqari 5-sinf adabiyotida tanishgandik, uning sayohatnomalari ham juda ham mashhur. Endi bizga 6-sinf adabiyot darsligida berilgan tanobchilar satirik she'ri haqida tanishar ekanmiz. Bizda tanobchilarda qanaqa bo'ladi? Tanobchilarda Sulton Ali va Hakimjon tarzidagi ikkita soliq yig'uvchi inson haqida gap boriladi. O'sha ikkita soliq yig'uvchi inson. Bir yilda bir marta soliq yig'iladi, lekin bu boshqalarga rohat va inson o'sha tanobchilarga rohat, insonlarga azobligi ko'rsatib beriladi. Demak, o'sha bilan o'sha she'rdan ham ko'rinib turibdi. Soliqlar qiyinchilik bilan yig'ilishini biz mana shu she'rdan ko'rishimiz kerak bo'ladi. 12 oyda bir marta soliq olinadi va bu soliqni Sulton Ali va Hakimjon yig'adi. Sulton Ali va Hakimjon endi ikkalasi o'xshatib sifatlanadi. Masalan, Xo'ja chiroq yog'i, Hakimjon pilik tarzida o'xshatiladi. Bundan tashqari
Ular shunaqa maqtanishadiki, ularga bobo shohlik mozorligini, Erhubbat tog'asiligini, ammasini eri Nurota ekanligini, Bibi Ubayda uning xolasi ekanligini, Xizr otasiga qarindosh ekanligini, Chimyonlik Chimlik azizlar esa dodar, ya'ni uka ekanligini ular aytib maqtanishadi. Demak, bizda bobosi shohlik mozor, tog'asi Erhubbi, ammasini eri Nurota, xolasi Bibi Ubayda bo'ladi, Xizr otasiga qarindosh bo'ladi, Chimliq azizlar uning ukasi bo'ladi deb ta'riflanadi. Va bizda mana shulardan ko'rib turibmizki, ular juda ham maqtanchoq bir manman insonlar hisoblanishadi. Demak, bu she'rimiz bizda hajviy usulda yozilgan she'rimiz hisoblanadi. O'zi aslida kulgili tuyuladi o'qiganda, lekin uni tagida haqiqiy sirlar, o'sha ishlar ko'rinib turgan bo'ladi. Bu hajviy usulni, hajviyani asl ma'nosi hisoblanadi. Ya'ni o'sha bir o'qiganda kulguli tuyuladi, lekin aslida uning tagida o'sha haqiqatlar yotgan bo'ladi. Bizda hajviy asarlarimizga keladigan bo'lsak, Muqimiy tomonidan yozilgan Moskovchi boy tarifinda va Saylov dodxohim tanobchilar kabi she'riy hikoya tarzida yozilgan asarlarimiz ham mavjud. Demak, Moskovchi boy tarifinda Saylov dodxohim tanobchilar kabi asarlar she'riy hikoya usulida Muqimiy tomonidan yozilgan. Demak, bu dastlabki hajviy asarlarimiz. Bundan tashqari Hamza tomonidan yozilgan, xo'p, Maysaraning ishi va Tuhmatchilar jazosi tarzidagi pyesa ko'rinishida yozilgan asarimiz ham mavjud. Demak, Hamza tomonidan pyesa janrida Tuhmatchilar jazosi va Maysaraning ishi yaratilgan. Bundan tashqari Abdulla Qahhorning Og'riq tishlar pyesasi ham mavjud. Bularning barchasi hajviy usulda yozilgan, ya'ni o'sha kulguli tarzda yozilgan. Keyingisi Google revizor pyesa janrida yozilgan. Chexovniki Qiyshiq oyna, yovuz niyatli kishilar va chiqdi. Chiqdi Qiyshiq oyna, yovuz niyatli kishilar bo'ladigan bo'lsa, bu Chexovning hikoya janrida yozilgan hajviy asarlar. Google'ning revizori esa pyesa janrida yozilgan hajviy asar hisoblanadi. Bundan tashqari Abdulla Qahhorning adabiyot muallimi hikoya janrida, Ilif Petrovning 12 ustul oltin buzoqcha asarlari roman tarzida yozilgan hajviy asar hisoblanadi. Oltin adabiyot muallimi hikoya janrida Abdulla Qahhor tomonidan Ilif Petrov 12 stol oltin buzoqcha tarzidagi romanlarini ko'rishimiz mumkin ekan. Bundan tashqari bizda Ne'mat Aminovning Yelvizak nomli romani ham mavjud. Bu ham hajviy usulda yozilgan. Demak, hajviyani asl maqsadi kulgu emas, balki asl haqiqatlarni ochib berish hisoblanadi. Endi biz o'sha Muqimiy tomonidan berilgan o'sha o'xshatishlarni, tasvir vositalarini ko'rib chiqishimiz kerak bo'ladi. Birinchi tasvir vositamizga qaraymiz. Sallalari boshlarida oq qavat, ko'rpacha taglarida hamma vaqt 5 qavat bo'ladigan bo'lsa, bizda sifatlash ishlatilyapti. O'sha sallalarini o'sha oq savatga yoki o'sha ko'rpachasini 3 qavatga ko'rsatib beray. Bundan tashqari birlari multonnoma hilaga, birlaridir px garda har bo'ladigan bo'lsa, multonnoma ekanligini, ularda har doim hila borligini bizga sifatlab ko'rsatib beryapti. Demak, o'sha sifatini ko'rib turibmiz. Bittasini o'sha sallalarini oq savatga va multonnomoga hiylagarga o'xshatayotgani bu sifatlash bo'ladi. Bundan tashqari Sulton Alixo'ja Hakimjon ikkov, biri xotin, birisi kuyov. Bu o'xshatyapti. Birisini kuyovga, birisini xotinga o'xshatyapti. Bu bizda o'xshatish hisoblanadi. Bundan tashqari Xo'ja chiroyog'i Hakimjon pilik. Xo'jani chiroyog'iga Hakimjonni pilikka o'xshatyapti. Bu o'xshatish tasvir vositasi hisoblanadi. Keyingisi og'zlari maqtanib 15 qarish, mayda son, ezma chirik, zanchalish bo'ladigan bo'lsa, bu mubolag'a bo'ladi. Chunki insonning og'zi 15 qarish bo'lmaydi. Demak, 15 qarish bo'ladigan bo'lsa, bu mubolag'a. Endi 12 yildagi kelar bir tanob, bosh o'zgalarga rohatu, menga azob bo'ladigan bo'lsa, rohat va azob so'zlari bizda qarshilantirishni hosil qilgan. Demak, mana shu tasvir vositalarini biz yodlab qolishimiz kerak ekan. Sifatlash, o'xshatish, mubolag'a va zidlash, ya'ni o'sha qarshilantirishni ko'rishimiz kerak bo'ladi. Demak, bizda hajviy asarlarimiz haqidagi ma'lumotlarimiz mana shulardan iborat. Demak, Muhammad Amirxo'ja Muqimiyni, ya'ni 6 sinf adabiyotida ham sizlar bilan tanishib chiqdik. Hajviy asarlar yaratgan va sayohatnomasi bilan tanishgandik. Endi hajviy asarlari haqida tanishib oldik. Demak, hajviy asarlarni o'sha yuqorida ko'rib chiqdik. Pyesa janrida, roman janrida yozilganlar, ana shularni yaxshilab yodlab qo'yishingizni tavsiya qilamiz. Endi navbatdagi mavzularimizga o'tamiz. Navbatdagi mavzuimiz bizda Abdulla Qahhor. Abdulla Qahhorni o'qimagan o'zbek bo'lmasa kerak, chunki Abdulla Qahhor bizda hikoya janrida ijod qiladigan, ya'ni qisqa so'zlarda keng ma'no ochib beradigan ijodkorimiz hisoblanadi. Abdulla Qahhor bizda o'zbek adabiyotining nasrining, nasr, ya'ni o'sha hikoya janrida yoziladigan asarning vakili hisoblanadi. Abdulla Qahhor bizda
Asht qishlog'ida, Qo'qondan uncha uzoq bo'lmagan Asht qishlog'ida tavallud topadi. Abdulqahhor temirchi oilasida tavallud topadi. Abdulqahhor temirchi o'sha paytda 1-jahon urushi davridagi to'g'ri keladi. Abdulqahhorning bolaligi 1-jahon urushi bilamizki, urushlar bo'lgan paytda temirchilarga uncha xizmat bo'lmaydi. Shuning uchun ular tirikchilik manbaida qishloq-qishloq ko'chib yurishga majbur bo'lishadi. Demak, temirchi oilasida tavallud topgan ijodkorimiz Abdulqahhor Muhammad Amin Xo'ja Muqimiyasi Navoiy oilasida edi. Endi uning dastlab romani, uni dunyoga mashhur o'zbek adabiyotiga mashhur qilgan romani Sarob romani hisoblanadi. Sarob romani o'sha Sarimsoq o'g'li tarixi yoki temirchining o'g'li Sarimsoq o'g'li tarixi deb ham nomlanadi. Bundan tashqari o'tmishdan ertaklar avtobiografik asarlari mavjud. O'tmishdan ertaklar bo'lib bizda hikoya qilingan, ya'ni qissa janrida yozilgan bizda avtobiografik asar hisoblanadi. Bundan tashqari o'sha o'tmish haqida o'tmishiga nazar soladigan bo'lsak, juda ham ko'p ko'chib yurganligi sababli turli xil o'sha taxalluslarni ishlatadi. Masalan, Norin Shilpiq, Sarimsoq tarzida taxalluslar ishlatganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, Abdulqahhor bir nechta taxalluslarda ijod qilgan. Uning Sarob romani va bundan tashqari o'tmishdan ertaklar deb nomlanadigan avtobiografik qissasi ham mavjud ekan. Abdulqahhorning dastlabki qissasi qishloq hukm ostida deb nomlanadi. Qishloq hukm ostida nomlanuvchi uning dastlabki qissasi mavjud. Bundan tashqari dastlabki yirik romani Sarob romani deb nomlanadi. Sarob romani 1934-yilda yakunlanadi. Bundan tashqari adibning 3ta hikoyalar to'plami mavjud. Abdulqahhorning hikoyalari 3ta kitobni tashkil qiladi. Bundan tashqari esa 1937-yilda Sarob romani to'liq topshiriladi. Demak, Sarob romani o'sha bo'lib-bo'lib yozilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari kolxozlashtirish haqida yozilgan bizda Qo'shchinor chiroqlari deb nomlanuvchi romani ham mavjud. Dastlab u Qo'shchinor bo'ladi. Qo'shchinor nomi bilan nashr qilinadi va sovetlarning o'sha sovet tuzumini ta'sir ostida Qo'shchinor chiroqlari nomi bilan boshqatdan yoziladi. Demak, bizda kolxozlashtirish, jamoalashtirish yozilgan asarimiz bizda Qo'shchinor chiroqlari romani hisoblanadi. Qishloq hukm ostida uning dastlabki qissasi va bir necha yillar davomida qayta ishlangan romani Sarob romani hisoblanadi va 3ta kitobdan iborat bo'lgan hikoyalar to'plami ham mavjud ekan. Endi keyingi ma'lumotlarga o'tamiz. Abdulqahhorning ijodi bizga juda ham keng, uning milliy teatr san'atimizga qissa qo'shgan asarlari ham bizni shohi so'zini va og'riq tishlar, tobutdan tovush, ayajonlarim singari komediyalari hisoblanadi. Mana shu komediyalari bir necha yillardirki o'sha o'zbek sahnasidan tushmay kelyapti. Shoh so'zini og'riq tishlar, tobutdan tovush, ayajonlarim deb nomlanadigan uning komediyalari mavjud. Bundan tashqari qissalariga ahamiyat beramiz. Qissalari sinchalak, o'tmishdan ertaklar, muhabbat, zilzila. Zilzila tugallanmagan. O'tmishdan ertaklar, sinchalak, muhabbat bo'ladigan bo'lsa u qissa bo'ladi, zilzila tugallanmagan qissa hisoblanadi. Bundan tashqari qator hikoyalari mavjud ekan, 3ta kitobdan iborat bo'lgan hikoyalari, sinchalak qissasi, Qo'shchinor chiroqlari romani va bundan tashqari o'sha 2ta asarimiz yordamida sinchalak va Qo'shchinor chiroqlari romani asosida teleko'rsatuvlar, telespektakllar, videolar tayyorlangan hisoblanadi. Demak, sinchalak qissasi Qo'shchinor chiroqlari romani asosida. Demak, bu Abdulqahhorning ijod namunalari hisoblanadi. Dastlabkisi qishloq hukm ostida Sarob romani, avtobiografik xarakterga ega bo'lgan o'tmishdan ertaklar qissasi va bundan tashqari kolxozlashtirish mavzusida yozilgan Qo'shchinor chiroqlari, og'riq tishlar, shoh so'zini, tobutdan tovush, ayajonlarim kabi komediyalari ham mavjud ekan. Muhabbat qissasi, zilzila tugallanmagan qissasi, sinchalak o'tmishdan ertaklar ham bizda qissa janrida yozilgan. Endi maktab darsligida 6 sinf adabiyot darsligida Abdulqahhor qalamiga mansub bo'lgan bemor hikoyasi beriladi. Bemor hikoyasini epigrafi osmon yiroq, yer qattiq maqoli beriladi. Nimaga osmon yiroq, yer qattiq ekanligini siz mana shu hikoyani to'liq o'qib chiqqaningizda ko'rishingiz mumkin. Endi ushbu hikoyada Sotiboldining xotini juda ham qattiq og'rib qoladi. Sotiboldining xotini og'riq kasal bo'lib qoladi. Sotibolni kasalni o'qitadi, chilyosin qildiradi, barcha o'sha amallarni bajaradi. O'sha bajarishi xalq tomonidan bajarilishi kerak, mana shu qilsa tuzaladi degan barcha amallarni bajarib ko'radi. Lekin tuzalmaydi. Tabib undan qon oladi. Hatto shunaqa kasal odamdan tabib qon oladi. O'sha betobni, o'sha kasalni battar ko'zitini aylanadigan, endi bosh aylanadigan bo'lib qoladi. O'sha qon olgungacha uni bosh aylanmaydi, endi bosh aylanadigan darajaga kelib qoladi. Endi baxshiga o'qitadi ham u ta'sir qilmaydi.
Xos xotini o'sha allakim kelib uni savalaydi. O'sha bemorni o'zi kasal holatda yotgan bemorni qon olishadi va uni kelib savalashadi. Demak, bu mana shunday amallar bajariladi. O'sha sotib oldi ishlaydigan ijod o'sha sotib oldi qo'lida bir insonning qo'lida ishlaydi. U Abdug'oniboy hisoblanadi. Abdug'oniboy kunjara va chigit savdosi bilan shug'ullanadi. Bir kun ustiga bir nechta qoplar tushib ketib, u simga davolanishga ketgan edi. O'zi aslida sotib oldi ham o'sha shifoxonaga olib borsa bo'lardi xotinini, lekin shifoxonani ko'rganida sotib oldini ko'ziga 25 so'm pul ko'rinadi va o'sha pulni so'raganida, o'sha Abdug'oniboydan o'sha pulni so'rashga majbur bo'lganida, Avosul Azamga o'qitish kerakligini aytib javob beradi. Baribir olbormaydi. U shifoxonaga xotinini baribir olbormaydi. Boshqalarni qarz ko'tarib borsa ham, o'sha xalq tomonidan bajariladigan amallarni bajaradi. Chilyosini o'qitadi, savalattiradi. Mana shunday amallarni bajaradi, lekin baribir u ta'sir qilmaydi. Va qo'shni kampirdan yosh bolaning duosi ijobat bo'ladi. Har kuni farzandingizni uyg'otib, saharda duo qildiring degan gapini eshitadi va 4 yoshli qizchasini har kuni ertalab turg'izib, Xudoyim ayamni daydiga davo bergin tarzida o'sha uning soqol tillari bilan duo qilishga o'rgatadi va o'zi esa qo'shimcha manba sifatida, qo'shimcha pul manbai sifatida savat to'qishni o'rgatadi, o'rganib sotadi. Savat to'qib sotadi va o'sha baribir shifoxonaga bormaganligi sababli xotini uziladi, ya'ni o'zini jonini topshirarkan xotini vafot etadi. Bu hikoyadan ko'rib turibmizki, o'sha shuncha ketgan puliga shifoxonaga ham oboralardi. Lekin o'sha paytda insonlarni o'sha ongini, saviyasini ko'rib turibmizki, shifoxona deganda ularning ko'ziga faqat pul ko'ringan. Lekin aslida ular shifoxonaga ketadigandan ham ko'proq pullarni o'sha chilyosin, baxshi, qandaydir bir xotinlarga o'sha savallashlariga ishlatib yuborishgan ekan. Demak, bu paytda bemor o'sha butun o'sha sotib oldini xotini emas, faqatgina bu butun boshli jamiyat hisoblanadi. Chunki kimdir kelib kasaldan qon olyapti, kimdir kelib uni savalayapti yoki kimdir kelib o'sha o'qitish kerakligini, hattoki o'sha boylar ham uni o'qitish kerakligini aytayapti. Bu paytdagi bemor butun boshli jamiyat hisoblanadi. Demak, bizda Abdulla Qahhor ijodiga tegishli bo'lgan bemor hikoyasi mana shulardan iborat edi. Demak, bu bemor hikoyasi bitta shaxsning, bitta ayolning bemorligi emas, butun boshli jamiyatning bemorligini ko'rsatib beradi. Va ushbu asarga nisbatan Hamza Hakimzoda Niyoziy tomonidan aytilgan tanasidan qon oldirgan bemor iborasi ham ishlatadi. Demak, o'sha o'zini ahvolini yana ham og'irlashtirayotgan xalq ta'riflangan asar hisoblanadi. Demak, bizda Abdulla Qahhorning hikoyasi mana shundan iborat. Endi navbatdagi mavzuimizga o'tamiz. Navbatdagi mavzuimiz Odil Yoqubov bo'ladi. Odil Yoqubovning hayoti, ijodi va bizga berilgan asari haqida sizlar bilan tanishib chiqamiz. Odil Yoqubov. Odil Yoqubov bizda Qozog'istonning Janubi Qozog'istonning Qarnoq qishlog'ida tavallud topgan ijodkor hisoblanadi. Odil Yoqubov o'sha urush o'zi shaxsan o'zi Yaponiyaga qarshi bo'lgan urushda shaxsan o'zi qatnashadi. Va bundan tashqari Odil Yoqubovning ijodiga ahamiyat beradigan bo'lsak, dastlabki yirik asari Tengdoshlar qissasi hisoblanadi. Tengdoshlar qissasi Odil Yoqubovning dastlabki asari hisoblanadi. Bundan tashqari Odil Yoqubov qalamiga mansub bo'lgan hikoyalar to'plami ham mavjud. Dastlabki qadam ikki muhabbat tarzidagi hikoyalar to'plami, qissa va hikoyalar to'plami bo'lgan Tilla uzuk ham Odil Yoqubovning qalamiga mansub. Dastlabki qissasi Tengdoshlar, undan tashqari hikoyalar to'plami, dastlabki qadam ikki muhabbat, qissa va hikoyalar to'plami Tilla uzuk nomi bilan yuritiladi. Bundan tashqari Odil Yoqubovning bizgacha yetib kelgan asarlari, pyesalar Chin muhabbat, Yurak yonmog'i kerak, Olma gullaganda aytsam tilim, aytmasam dilim deb nomlanadi. Demak, bu pyesa Chin muhabbat, Yurak yonmog'i kerak, Olma gullaganda aytsam tilim, aytmasam dilim kuyadi tarzidagi pyesalar ham mavjud. Endi qissalar, bir filyeton qissasi Qanot juft bo'ladi, izlayman muqaddas billur qandirlar. Bir filiton qissasi qanos juft bo'ladi, izlayman muqaddas billur qandirlar tarzidagi qissalari mavjud ekan. Demak, bu pyesa va qissalar. Bundan tashqari ijodkorning romanlari ham bir qancha mashhur, bir qancha romanlari bor. Er boshiga ish tushsa, Ulug'bek xazinasi, Ko'hna dunyo, Diyonat, Oq qushlar, Oppoq qushlar tarzidagi romanlari ham mavjud. Demak, bu Odil Yoqubovning ijod namunalari. Demak, qissasi
qissa va hikoyalar to'plami, hikoyalar to'plami, roman, pyesa va qissalari mavjud ekan. Mana shularni janrlari bilan yaxshilab yodlab qolishingiz kerak bo'ladi. Endi bundan tashqari Odil Yoqubov, Abu Rayhon Beruniy, Abu Ali ibn Sino, Ulug'bek Narni hayotini olim sifatida o'rgangan ham ijodkor hisoblanadi va mana shu 3ta bobomiz tarzida Beruniy, ibn Sino, Ulug'bekning hayotini o'rganib, ular haqida asar yaratgan ijodkor hisoblanadi. Bundan tashqari mustaqillik yillarida ham Odil Yoqubovning ijodi to'xtab qolmaydi. Adolat manzili romani, Muzaffar Timur, Bir koshona sirlari pyesalari yoziladi. Demak, bu mustaqillikdan keyingi asarlar, ya'ni 1991-yildan keyin yozilgan asarlar. Adolat manzili romani, Muzaffar Timur, Bir koshona sirlari kabi pyesalari ham mavjud ekan. Demak, Odil Yoqubovning ijod namunalari juda ham keng. Ko'pchilik abituriyentlarimiz Odil Yoqubovning janrlari, o'sha asar janrlarini adashtirib qo'yishadi. Shuning uchun yaxshilab yodlab qolishingizni tavsiya qilamiz. Keyingi ma'lumotlarimizga o'tamiz. Bizda maktab darsligida Odil Yoqubovning qalamiga tegishli bo'lgan Muzqaymoq hikoyasi beriladi. Muzqaymoq hikoyasi adibning aynan o'zini boshidan o'tgan hikoya hisoblanadi. Egamberdi Jakubov Odil Yoqubovning otasi hisoblanadi. Sovet o'sha qatag'onining qurboni deyiladi. Chunki o'sha hikoyada boshlanishda o'zi u inson Stalinga taqlid qilib kiyinadigan, yashil grafli shim kiyadiganligini va Stalinga taqlid qilib kiyinishi aytiladi, lekin mana shu Stalinning siyosati qurboni bo'ladi. Demak, o'sha Egamberdi Jakubovni o'sha bir kuni o'sha farzandiga muzqaymoq olib bermoqchi bo'lganligi, lekin nasib qilmaydi. Bu muzqaymoq olib berish nasib qilmaydi. Ana shuning uchun ham bu hikoya bizda muzqaymoq nomi bilan ataladi. Endi ushbu hikoyaga ahamiyat beradigan bo'lsak, ushbu hikoyada otasi ta'rifni shu juda ham qattiq qo'l inson bo'ladi. Otasini o'sha grafin qimiz olib kelish uchun bergan grafinini sindirib qo'yadi. Odil Yoqubov bu grafin otasiga juda ham qadrli bo'lganligini, o'sha yaxshi ishlaganligi uchun sovg'a sifatida berilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va otasi tomonidan mana shu gaplar aytiladi. Endi bundan tashqari o'sha bir kuni mehmon keladi uylariga. Sakuda birga o'qigan tengdoshlar, ikkita erkak, bitta ayol kishi o'sha mehmonga kelishadi. Va ana shu mehmonga tayyorgarlik ko'rinayotgan jarayonda opasi bilan pochchasini maktabdan chaqirib keladi. Opasi va pochchasi maktabda ishlaydigan bo'lishadi. Kelishganda uyga harbiylar kelishadi. Harbiylar kelib uyni tintuv qilishadi va o'sha paytda bitta sandiq yopiq bo'ladi. O'sha sandiqni Odil Yoqubov o'zi ochib beradi va o'sha sandiqda otasiga qarshi dalillar topiladi. Demak, Odil Yoqubovning o'zi otasini qamalishiga sababchi bo'lib qoladi va o'sha harbiylar Odil Yoqubovni Pavlik Morozovga o'xshatishadi va ana shunda Odil Yoqubov xursand bo'lib ketadi, lekin bilsa u otasini qamalishiga sababchi bo'lib qolgan inson bo'ladi. Har kuni o'sha paytda mana shu gaplar aynan asardan olingan gumbur-gumbur sadolar, otashin qo'shiqlar quloqqa juda ham o'sha xuddi nog'ora chalgandek eshitiladi. Harbiylar otday oyoqlarini o'z-o'zidan raqsga tushib, yurgim kelib ketaveradi deb Odil Yoqubov tomonidan berilganik. Demak, o'sha harbiylar tomonidan har kuni paradlar o'tkaziladi Turkiston yaqinida va o'sha qamoqxonada faqatgina shanba kuni kirish mumkin bo'ladi. Gulshan, ya'ni o'sha Odil Yoqubovning otasi 50 so'm pul yig'ib o'sha turmush o'rtog'iga qamoqxonaga olib borib beradi va ana shuni 5ta 10 so'mlik bo'ladi va ana shu 10 so'mni Odil Yoqubovga dadasi beradi. Umrimda bir marta muzqaymoq olib bermoqchi edim, u ham nasib qilmadi. Mana shunga muzqaymoq ol va bundan qolganlariga o'quv qurollarini, daftar ruchkalar ol tarzida unga aytadi. Shundan so'ng esa Odil Yoqubovning otasi qaytib kelmaydi. Demak, bizda mana shunaqa hikoya beriladi. Pavlik Morozovga o'xshatganda Odil Yoqubov xursand bo'ladi, lekin o'sha bilmaydiki, otasini qamalishga sababchi bo'ladi. Bundan tashqari Gulshan 5ta farzandning onasi hisoblanadi. Ya'ni Odil Yoqubovlar oilada 5ta farzand bo'lganligini mana shundan ko'rib olishimiz mumkin bo'ladi. Otasi Egamberdi Yoqubov Sovet qurboni hisoblanadi. Demak, Muzqaymoq hikoyasini qisqacha bayoni mana shulardan iborat. Demak, hurmatli abituriyentlar, bugun biz sizlar bilan ko'rib chiqadigan darsliklarimiz mana shulardan iborat edi. Muhammad Aminxo'ja Muqimiy, Abdulla Qahhor, Odil Yoqubov hayot va ijodi haqida tanishdik. Bugun yodlanadigan ma'lumotlar juda ham ko'p, chunki biz juda ham bir qancha qissa, janr, o'sha roman tarzidagi janrlar bilan tanishdik. Ana shularning hammasini yodlab chiqishingizni tavsiya qilamiz. Bu siz uchun manfaatli bo'ladi.